Assalomu alaykum. Yangi прокол 5 metr. Imorat stilga suv o'tkazish kerak ekan. Prospekt Abdusamad Masaliyev. Точный ориентир O'shpes stadionida. Прокол 5 metr. Yuzlik trubaga. Inshaalloh boshlandi. Yo'q, главный chiqdi-yu bo'ldi. Tejolla bitta chiqardilar chiqdi uka, bo'shatib расширитель solamiz mana. Bo'ldik. Oxirgisi. Eng kattasi. Temir truba o'tkazishadi shuning uchun. Mana suvni trubasi bor. Asfalt tagi bu. Mana chiqdi, xudo xolasa. Tayyor.